Assalomu alaykum, xayrli kun, siz Zo'r TV'ga hamroqsiz. Efirda Nahori Nashta dasturi va bu tong ham sizning salomatligingiz haqida gaplashamiz. Yaxshi odatlarni tark etmaymiz. Ularning eng asosiysi kun avvalidagi badan tarbiya. Birgalikda badan tarbiya qilamiz. Kun davomida nima iste'mol qilishingiz mayli o'zingizga va ishtahangizga bog'liq. Lekin kun avvalidan nonushta qilishingiz salomatligingiz uchun shart. Yoqimli ishtaha. Xayrli tong azizlar. Bugun sizlarga juda ham foydali nonushtani tayyorlab ko'rsatamiz. 200 ungacha quritilgan olxo'ri va hamma masalliqlarimizni aralashtirib, qolipga solib, gaz pechiga yarim soatga tantanavor ko'rinishda kuzatib qo'yamiz. Mana, shirinligimiz ham uyalganidanmi qizarib pishibdi. Voy voy, ko'rinishini qara. Azizlar, davom etamiz. Bugun siz bilan travma, aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, kutilmaganda sodir bo'ladigan jarohatlar haqida gaplashamiz. Shu boisdan studiyamizga ilk mehmonimizni taklif etamiz. Qarshi oling, Toshkent Zebolari raqs ansamblining badiiy rahbari Zulfiya Uzoqova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Keling, marhamat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Zulfiya opa, mana bilamiz, siz ancha yildan beri sahnada raqs bilan shug'ullanasiz. Albatta. Salomatligingizga qanchalik e'tiborlisiz? Salomatlikka e'tibor qilishga vaqt bo'lmaydi. Sarpali. Shunisi bor, chunki ish jarayonida, ish paytida u odam o'ziga qaramas ekan. Shunisi bor. Travma haqida bugun gaplashamiz. Buni qarangki, asosan raqs ustalarida, raqs bilan shug'ullanuvchi insonlarda ham bu uchrab turadi. Qaysi paytlarda kelib chiqadi? Bilasizmi, professionallarga xos emas. Chunki to'g'ri harakat qilinsa, to'g'ri shug'ullansa odam travmani olmaydi. Ba'zi paytlarda odamlar noto'g'ri harakatlantiruvchi bir qanaqadir harakatlar qilinsa, o'shanda travma olishi mumkin. Endi baribir raqs o'rganishda, boshlanishida bunaqa holatlar ko'p bo'lsa kerak. Endi albatta bo'lishi mumkin. To'g'ri aytasiz. Aylanishlarda, yoki egilishlarda, endi bilib bo'lmaydi odam, endi bir tirik jon. Bilib bo'lmaydi. Asosan qaysi paytlarda travma olishdan ehtiyot bo'lish kerak? Tez harakatlarda. Mana misol uchun aylanishda bo'lishi mumkin. Yoki raqqosa egilayotgan paytida bo'lishi mumkin travma. Keyin klassika deyiladi, klassikamizda ba'zi bir sakridigan bir harakatlar bor. O'sha sakridigan paytda noto'g'ri harakat orqasidan odam yerga nima deydi? Tushayotganda travma olishi mumkin. O'sha haqiqatdan o'zimiz o'zbek milliy raqslarimizda zavq bilan, shijoat bilan o'ynab turib, tizzasi bilan yerga sakraydigan cho'chitadi misol uchun tomoshabinni. Demak, buni o'zining texnikasi bor. Albatta, o'zining texnikasi bor, qo'nish masalasi degan. Samolyot qanaqa qo'nsa shunaqa raqqosalarimiz ham zavqqa berilib yoki harakatga berilib ketgandan keyin albatta qaramaydi qatga o'tirayotganini. Qanaqadir o'sha mana ayni o'zimni onamga tegishli bir situatsiyani aytib beraman. O'sha yoshliklarida zang degan raqsni ijro etayotganlarida lampa singan bo'lgan. Tizzalari bilan o'tirganlar, shundoq nimani singan oynani ustiga o'tirganlar, lekin shunga qaramasdan baribir balkim shunaqangi harakat nima bo'lib ketgan, nima deydi? Berilib ketgan. Berilib ketganlarda ahamiyat bermasdan qonagan tizzalariga qaramasdan o'sha raqslarni oxirigacha yetkazganlar. Shunaqa travma ham olish mumkin raqqosa. O'zingiz bilan bog'liq biron bir holatlarni eslay olasizmi? 30 yil sahnada bo'lgan bo'lsam, 30 yil ichida biror marta travmaga uchramaganman. Demak, juda ham professional raqqos ekansiz. Balkim. Va ehtiyotkor. Da, balkim ehtiyotkorman. Chunki baribir odam qanaqadir ehtiyot bilan shug'ullanish kerak. Nafaqat raqqosalar, sportmenlar ham ehtiyot bilan shug'ullanish kerak. Mana o'zimni qizim 10 yil mobaynida katta tennis bilan shug'ullangan. Travmalar bo'lgan, lekin juda kichkina-kichkina travmalar bo'lgan. Zulfiya opa, ayni payt bizda lavha bor, so'rovnoma. Unda yurtdoshlarimiz mavzuyimizga oid bo'lgan fikrlarni bildirishadi. Keling, birgalikda ko'ramiz. Keling.
Bugungi mavzuyimiz orqali ko'ngilsizliklar ro'y bergan vaqtda birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatishni yurtdoshlarimiz qay darajada bilishlarini sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Demak, biz so'rovnoma sahifamizdan boshlaymiz. Jarohat turiga qarab tibbiy yordam ko'rsatamiz. Bemorda agar qon ketayotgan bo'lsa, tashqi va ichki qon ketishi mumkin. Agar tashqi qon ketayotgan bo'lsa, yuqori qismidan jugut bilan bog'laymiz. Agar jugut bilan bog'lanmagan qism bo'ladigan bo'lsa, yuqori qismidan qattin bosib turamiz. Bosib turuvchi bog'lamlar qo'yishimiz mumkin. Agar ochiq travma holati bo'lib, qon tashqariga ketayotgan bo'lsa, venoz yoki aorta arteriya holatlari juda ham kam bo'ladi. Unda tez tibbiy yordam ko'rsatish o'zi qiyinroq. Baribir 15 cm tepadan bog'lab qo'yiladi. Yarani o'zining joyidan bog'lanmaydi. Birinchi tez yordam uchun, uning uchun biz qimillatishimiz kerak emas. Singan joyini o'zi ishib ketadi. Bilinadi, og'riq qattiq bo'ladi deb qimillatishimiz kerak emas. Xo'p, boramiz. Doktorga, vrachga, travmatologga. Bemor hushdan ketsa, ularga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatishda ular yotqiziladi, bemor oyog'ini tegisa balandroq narsa qo'yamiz. Bunda qo'yganimizdan keyin ularga o'tkir hidli nimadir, nashatil spirtimi yoki bir atirmi hidlatiladi. Hidlatilgandan keyin agar bunda ham xushiga kelmasa, tez yordamga murojaat qilamiz. Avvalambor bemorni tinchlantiramiz. Chunki shokka tushib qolishi kerak emas bemor. Keyin singan joyini suvi bo'lana dars ketganmi yo'shani paypaslab tekshirib ko'riladi. Keyin agar topsak, qattiqroq narsa bilan bog'lab qo'yiladi. Uni qimillatish kerak emas. Agar hech narsa topolmasak, bo'yniga, masalan, qo'li singan bo'lsa, sekin ehtiyotlik bilan osib qo'yiladi. Keyin uni tez yordamga yuboriladi. Avtohalokat bo'lgan payt birinchi u odam o'zidami, o'zida emasmi, tirikmi, yo'qmi borib, pulsidan tekshiramiz u odamni. Avvalambor pulsidan tekshirib, agar u odam tirik bo'lib, hushidan ketgan bo'lsa, birinchi tibbiy yordam ko'rsatib, u odamga o'ziga keltirishiga bir atirmi, kuchliroq narsa bilan yoki yuziga urib ko'ramizmi? Shu narsa bilan birinchi o'rinda uni o'ziga keltirishga harakat qilamiz. Siz bemorimizning oyog'i singan bo'lsa, uni oyog'ining tagiga qattiq taxtani qo'yib turib, yonimizda bor narsa bilan, masalan, dastirmol bo'lishi mumkin, remen bo'lishi mumkin, galstuk bo'lishi mumkin. Shu bilan boylaymiz. Boylab turib bemorni qimillatmaymiz. Bilimdon yoshlarimizning fikrlarini tinglab, ko'nglimiz biroz taskin topdi. Har qanday vaziyatda ham bizga yordam qo'lini cho'zuvchi insonlar borligi quvonarli hol albatta. Ammo bemorga birinchi yordamni ko'rsatib, tezda shifokor huzuriga olib borishni unutmang. Salomat bo'ling. Zulfiya opa, suhbatimizni taklif etilgan mutaxassisimiz bilan davom ettirsak. Azizlar, qarshi oling, travmatolog ortoped Kamoliddin Gadoyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Marhamat. Yaxshimisiz. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Yaxshimisiz. Kamoliddin aka, bugun travmalar haqida gaplashyapmiz. Umuman kutilmaganda kelib chiqadigan jarohatlar haqida. Boisi biz uni oldini ololmaymiz-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Kutmagan holatda paydo bo'ladi, shunday. Bilmaydi. Bilmagan holatda. Uni turlari haqida gapirib bera olasizmi? Ko'chada yiqilish oqibatida yoki sakrash balandlikdan yoki har xil avtoavariyalar katastrofalar natijasida travmalar bo'lib kelib chiqadi. Uni turlari ochiq, yopiq sinishlarga bo'linadi. Aniqlash uchun avvalambor bemorni ko'rib, o'sha qaysi segmentida travma olgan bo'lsa, o'sha segmentini rentgen suratda tushirgandan keyin o'sha joyda siniq bor yoki yo'qligini aniqlash mumkin bo'ladi. Travmalar tug'ma bo'lishi mumkinmi? Travmalar tug'ma bo'lishi mumkin, qachonki o'sha radoy tug'ruq paytida bo'ladigan travmalar ham bo'ladi. Qo'lda, yelkada bu bor narsa. Travmalar asosan qishda, sovuqda qo'zg'aydi. Sezonda. Buni ham bartaraf qilib borishning imkoni bormi? Bor, bor. Masalan, yoshlikda ayrim kishi yoshlikda travma olgan bo'lsa, bu sekin yosh o'tishi natijasida og'riqlar paydo bo'ladi qishda, sovuqda yoki o'sha organizmda kalsiy moddasi bilan bog'liq bo'ladi. Suyak mustahkamligi kalsiy fosfor elementlariga bog'liq bo'ladi. O'sha yosh o'tish natijasida kalsiy fosfor elementlari kamayadi, shuning natijasida suyakda og'riqlar kelib chiqadi. Bu osteoporoz degan kasallik deyiladi. Menimcha travma vaqti o'tib, keyin murojaat qilinadigan kasalliklardan bo'lsa kerak. Sababi o'sha zahotiyoq biz travmani bilmaymiz. Ko'pchilik e'tibor qilmay yuraveradi, ura oladi masalan boshqa. Sakraganda og'riq bo'lib yuradi, 3-4 kunda sekin kamayib ketadi. O'sha travma olgan payt murojaat qilinsa, mana shunaqa asoratlar kuzatilmaydi. Shu raqs sohasiga ham tegishli travmalar qanaqa bo'lar ekan? Bo'ladi. Siz
o'sha raqs to'garagida bo'ladi-yu bolalarda asosan. Trenirovka paytida oyoq qayrilib ketishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. O'sha paytda ko'rsatgan yaxshiroq. Bu gapingiz to'g'ri. Menimcha barcha soha vakillarida turli travmalar uchrasa kerak. To'g'ri. Raqqosalarda ko'pincha ular o'yin davomida tizzada ko'p nagruzka tushadi ularda tizza bo'g'imlariga. Menisk degan tog'ay qavati bo'ladi, o'sha travma jarohatlanadi. O'sha natijasida bo'g'imlarda og'riqlar kelib chiqadi. Uni aniqlash maqsadida faqat o'sha magnit rezonans tomografiya orqali bilish mumkin. Ko'rdingiz qanday yaxshi bo'ldi aytganingiz. Qizlarimizni jo'natamiz endi. Renginda u tog'ay qavati ko'rinmaydi, faqat suyaklar ko'rinadi. Haqiqatan ham biron joyimizni urib olamiz yoki qilib tushamiz, unda og'riqni sezamiz va u o'tib ketishini xohlaymiz tezroq. Lekin darhol borib shifokorga uchramaymiz. Ahamiyat ham bermaymiz. O'tib ketdimi, o'tib ketdimi? Shifokorga borishga erinadi, shu uchun o'zi qolib ketarkan deb yuraveradi. Kelajakda buni asorati kuzatilishi mumkin. Qanday asoratlari bor? Masalan, o'sha urgan sohada gematoma paydo bo'lishi mumkin. Teri osti gematomasi deydi. Suyaklarda o'zgarishlar bo'lishi mumkin, har xil o'zgarishlar. Sekin-sekin yil davomida kelib chiqadi. Har xil o'zini kasalliklari bor, kortikalit deydi, vaspalyonli proseslar o'shalar kelib chiqishi mumkin suyakda. Osteoxondrozchi? Osteoxondroz bu umurtqa pog'onasida uchraydigan kasallik. Bu o'sha raqqosalarda ham ko'p uchraydi osteoxondroz, chunki har xil bo'yin sohasida, bel sohasida bular mashg'ulot qilish natijasida kelib chiqadi. Osteoxondroz o'sha umurtqalar orasida disk bo'ladi, o'sha diskni devordan degenerativ o'zgarish uchrash natijasida kelib chiqadi. To'g'ri, ko'pinchalik raqqosalarda aynan bel harakatlari ko'p. O'shaning uchun u professionalni o'sha raqqosalarda o'zini texnikasi bo'yicha bajarsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Haqiqatan raqs bir nafosat, go'zallik ramzi-ku. Demak, u bilan shug'ullanish shunchaki bo'lish kerak emas ekan. To'g'ri, chunki professional raqqosa to'g'ri bajarish kerak, to'g'ri shug'ullanish kerak. Ana o'shanda mana shu problemalarga uchramaydi deb o'ylayman. Ayni paytda bizda top 5 deb nomlangan lavhamiz bor. Unda eng ko'p jarohat olgan dunyoga mashhur sportchilarning ketma-ketligini ko'ramiz. Bugun biz sizlarga eng ko'p jarohatlangan sportchilar haqida ma'lumot beramiz. Yelena Berezhnaya. Bu ayolning jasoratiga havas qilsak arziydi. 1993-yilda Olimpiya chempioni, iste'dodli figurachi mashq paytida murakkab elementni bajarayotganda partnyori konkini boshqara olmay, unga jiddiy tan jarohat yetkazadi. Natijada Yelenaning miya qobig'i qattiq shikastlanadi. Bir necha murakkab operatsiyalardan keyin figurachi qayta gapirishni, yurishni va muzda uchishni o'rgangan. Kuchli, o'jar va jasoratli Yelena dahshatli travmadan keyin o'zini tiklab, yana hech narsaga qaramay sevimli ish joyiga qaytadi. Hozirgacha ko'plab mukofotlarni qo'lga kiritib kelmoqda. Laran Kaselini Arsenal futbol jamoasining o'yinchisi ham shu kungacha 33 marotaba tanasi shikastlangan. Himoyachi jiddiy kurashlardan o'zini olib qochmasligi tufayli har doim jarohatlanish holatlari kuzatilaveriladi. O'zini ayamay bor kuchi bilan o'yinda faol yetakchilik qilishi barchamizga ma'lum. Bu jamoada eng ko'p shikastlanuvchi degan nomga ham ega bo'lgan. Maydonda yiqildimi, darrov o'rnidan turib himoya qilishga urinadi. Yaya Ture. Manchester City futbol jamoasida to'p surib kelayotgan Yaya, garchi jismonan juda baquvvat bo'lishiga qaramay, o'yin paytida 33 marta jarohatlangan. Har mavsumning yakunidan so'ng shifokorlar huzuriga 8 martadan kam bormaydi. U lat yegan paytlarida o'yinni tark etmaslikka harakat qiladi. Maydonga intilishi sabab tanasidagi og'riqqa ko'p ham e'tibor qaratmaydi. Muhimi g'alaba. U jon kuyar o'yinchilardan. Mike Tyson. Professional bokschining jarohatlarini sanab sanog'iga yeta olmaymiz. U har o'yinda nafaqat raqibini yengardi, balki o'zi ham jiddiy asoratlarga duch kelardi. Mike'ning muxlislari talaygina. Har bir jangi hech kimni befarq qoldirmaydi. Hozir Tyson 51 yoshni qoralagan bo'lsa-da, hali hanuz ringdan ketgani yo'q. U go'yo boks uchun yaralgandek. Wayne Rooney. Everton futbol jamoasida to'p surib kelayotgan Wayne eng ko'p jarohat oladigan futbolchilar orasida chempion hisoblanadi. U shu kungacha 44 marotaba qattiq shikastlangan.
Shunga qaramay Roni jarohat olgan paytlarida ham tezroq maydonga qaytish ishtiyoqi tufayli tuzalish jarayoni tez kechardi va u o'yinda to'pni hech kimga bermay gol urishga kirishadi. Har bir g'alabasi tanasini tetiklashga xizmat qiladi. U dorilardan emas, zavqlanib mashq qilgandagina oyoqqa turadi. Roni uchun futbol hayotning mazmuniga aylangan. Kutilmaganda shikastlanishni biz boshqara olmaymiz. Ammo tez fursatlarda oyoqqa turish o'zimizga bog'liq. Metinday iroda har qanday kasallikni yengishga ko'maklashadi. Haqiqatan ham travma ko'proq raqqosalarda va sportchilarda uchraydi. Shu boisdan ham biz studiyamizga taekvondo bo'yicha murabbiy Dilobar Saydullayevani taklif etganmiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli tong. Xush kelibsiz. Marhamat. Rahmat. Dilobar, kayfiyatlaringiz qalay? A'la darajada. Taekvondo qiz bola uchun u qanchalik kerak? Juda ham kerak. Chunki o'zini himoya qilish uchun sog'lom bo'lish uchun. Odatda murabbiylarimiz erkak kishi bo'ladi. Qiz bola to'g'ri o'zini himoya qilish uchun o'rganishi mumkin, lekin siz hozir murabbiysiz. 15 yil sport bilan shug'ullanganman, taekvondo turi bilan. Xalqaro musobaqalarga chiqqanman. Bu yerlarda 2-chi, 3-chi, 1-chi o'rinlarni olganman. Xullas, davlatimizni bayrog'ini ko'targanman. Bu men uchun nima desa bo'ladi, katta sharaf. Afsuski, olimpiadaga bora olmadim. Bu istagan bor edi. Albatta. Bu menimcha har bitta sportchini orzusi, niyati, chunki o'sha shoh supada turib, o'sha nima desa bo'ladi, madhiya yangraganda men barcha o'sha butun O'zbekistonni yuzini ko'rsatadi-da umuman mana shu sport. Salomatligingizga qanchalik yetib borasiz? Sportchilar umuman yilda 2 marta tibbiy ko'rikdan o'tamiz. Lekin shunga qaramasdan travmalarimiz juda ham ko'p. Demak, bugun travma haqida gaplashayotganligimizdan xabaringiz bor. Albatta. Rostdan ham ko'pmi? Bo'ladi. Yetarlicha. Qanday holatlarda u yuz bergan? Ikkitasini aytishim mumkin. Bular Osiyo chempionatida bo'lgan. 2010 yilda va 2012 yilda. 2010 yilda bu tayyorgarlik jarayonida bo'lgan. Ostona shahrida o'sha Osiyo chempionati bo'lgan taekvondo bo'yicha trenirovka jarayonida xullas yiqilib tushdim. Ko'chada ertalab soat 7 da o'sha badan tarbiyada sirpanib ketib, tizzamdan tushganman va qattiq jarohat olganman. Musobaqa qolgan? Yo'q, musobaqa qolmagan. Chunki sportchilar shunaqa insonlarki, jarohatiga qarashmaydi. Chunki oldiga qo'ygan maqsadi bu shuncha nima desa bo'ladi, o'zini vatanini, o'zini mahallasini, ota-onasini, yuzini yorug' qilish. Demak, shuncha mehnat zoya ketish kerak emas. Bitta o'sha nima desa bo'ladi, arzimas travmani deb arzimas deyman, lekin o'sha sportchi o'ziga shuncha nima desa bo'ladi, shu darajaga yetish uchun ancha-muncha vaqtini beradi. Soatlab trenirovkalar, o'sha 12 soat bo'ladimi, 10 soat bo'ladimi, lekin bitta o'sha travmani deb butun hamma narsadan voz kechish mumkin emas. Nima bo'lsa bo'ladi, chunki musobaqadan keyin sportchi afsuslanishi mumkin. Nima uchun men o'sha musobaqada qatnasha olmadim? Nima uchun men o'shani davom ettira olmadim degan. Ana o'shaning uchun sportchi bu narsaga ko'z yumib, mashg'ulotini yana davom ettiradi. Ikkinchisi bo'lsa, mana 12 yilda Vietnamda Osiyo chempionati bo'lgan, u aynan o'sha musobaqada birinchi bo'yda bo'layotgan narsa. Bu yerda to'pig'im qayrilib ketgan, o'sha to'pig'imga o'tirib qolganman oyog'imga. To'pig'im ishib, ko'zlarimdan yosh chiqib turibdi, to'g'risi. Lekin o'tiraman deb ko'zimni bir kadrlab o'tyapti-da, shuncha mehnatim. Hozir uydagilarga nima deyman, ota-onamga nima deyman, travma olib yutqizib qo'ydim deb qaytib kelamanmi degan narsalar o'tadi-da, o'sha qanaqasiga men hozir shuncha joydan kelib, mana davlatimiz bizga shuncha sharoitlar yaratib bergandek, bizani ishonch bilan o'sha yerga yuborishyapti. Lekin biz o'tda travma bilan qaytyapmiz, mana travma olib qaytib kelyapman, yutqizib qo'ydim deyish bu menimcha uyat deb o'ylayman-da. O'sha narsaga ko'z yumib, odam
chiqarkan baribirga ham ko'zimni yumdim de shu narsani qilishim kerak, yutishim kerak deb turdim. Harakat qildim, xullas yutdim. Undan keyin to'g'risi 2 soat yig'lab o'tirganman muz qo'yib. Ikkinchi bo'yga, endi ikkinchi bo'y bu bronza uchun bo'lgan. Otta endi qanaqa chiqishni bilmayapman. Endi murabbiylar kelib, balkim chiqmasam musobaqaga. Travmam juda ham kuchli, balkim singandir, balkim anaqa dars ketgandir, balkim chiqmasam shu yerda to'xtatib qo'yinglar degan narsalar ham bo'ldi-da. Ko'pchilik misol uchun sportchi o'sha do'stlarim ham o'sha narsani aytishdi. Xullas o'tirdim yig'lab-yig'lab, nima qilishni bilmayman, dodamni kimga aytishni bilmayman. Onamga telefon qildim. Onajon dedim, mana shunaqa bo'ldi. Nima qilay dedim. Hech kim menga ishonmayapti desam, jam turibdilar onam. Ona eshitasin mana davomi. Ke onam, qizim, san chiq. Yutasan. Qarayanda onani bitta gapi bilan men xullas chiqdimda yutdim. Qozog'istonlik raqibim bilan tushdim. U juda ham kuchli qiz edi, juda ham kuchli. Lekin o'sha qizni 10-15 hisobida yutdim. Kamolni aka, mana shu holatni mutaxassis sifatida qanday baholaysiz? To'g'rimi? Tibbiyot sohasida bu noto'g'ri hisoblanadi. Jarohat oldilarmi? To'piqlarida o'zi oyoq to'pig'ida sinish belgilari bo'lganda darhol vrachga murojaat qilishlari kerak bo'lgan. Bularni ham tushunsa bo'ladi. Haqiqatdan shuncha trenirovka, boshqa jangni o'tkazishga qaror qilganlar. Lekin ofarin. Qoyilmiz, qoyilmiz. Haqiqatdan ham. Hozir ko'rindingizmi shifokorga? Yo'q, keyin esdan chiqib ketdi bu narsalar chunki medal sohibi bo'lgandan keyin o'sha o'sha shoh supada turganingizdan keyin bu narsalarga ko'z yumasiz. Ko'z yumar ekansiz. Uyga kelgandan keyin o'sha g'alaba hamma bilan oila davrasida nishonlanadi. Xullas, ko'rmagandek bo'lib ketadi dedim. Lekin bu narsa baribirga ham o'sha keyinchalik o'zini asoratini ko'rsatadi. Sababi ba'zi paytda og'rib turadi. Endi bizada o'sha mashg'ulot ketidan mashg'ulot, o'sha o'quv yig'in anaqalari, treningovkalar bo'lganligi sababli bu narsaga vaqt bo'lmagan, chunki musobaqadan kelgandan keyin 3 kun, balkim 1 hafta dam olgandan so'ng biz yana o'sha musobaqaga tayyorgarlik ko'rardik. Yo o'zimizdan o'sha davlatimizda yoki o'zimizdan biron bir chet davlatida mashg'ul olib borardik. Zulfiya opa, badan tarbiya bilan shug'ullanasizmi yo u sizda raqs ko'rinishida bajariladimi? Raqs ko'rinishida bajariladi albatta, badan tarbiya. Chunki raqs bu shunaqangi bir murakkab narsa, badan tarbiya bilan birga fizkultura deyiladi, to'g'rimi? Fizkultura bilan ritmika, plastika degan narsa o'zi hammasi birgalashib shu raqs turiga kiradigan bir chiroyli bir narsa chiqadi. Bo'g'inlarimizni xohlaganimizcha harakatlantirishimiz, to'g'rimi? To'g'ri. Shuning uchun bizga kelayotgan qizlarni, vot yoshlar keladi-ku. Men aytamanki, qizlar, yoshlar, o'rganinglar, raqsga o'rganinglar, nimagaki raqs ichida bu juda katta bir falsafa bor. Yaxshi tomonlari juda ham ko'p. Bizda yana bir lavha bor. Ko'ramiz, so'ng davom etamiz. Ko'pincha quloqimizga jarohat olgan bo'lsang, buni og'rig'i hozir bilinmasa ham keksayganda darrov seziladi degan gaplar eshitiladi. Bu gap qanchalik to'g'ri? Yaxshisi to'g'ri javobni shifokordan tinglaylik. Yosh shaxslarda, o'smirlarda balog'atdan keyin jarohat turlariga bog'liq bo'ladi. Jarohat maishiy jarohat, ko'chadagi sportdan keyingi jarohatlar yoki bo'lmasa mana hozir ko'p rivojlangan statistik ma'lumotlar bo'lganda yo'l qoidasi buzilgandan kelib chiqadigan jarohatlar. Ularni keyinchalik kechishi, asorat qolish qolmasligi bog'liq bo'ladi. Ko'p asorat qoladigan bu jarohat asosan qo'shma jarohatlar yo'l qoidasi buzilganda maishiy shikastlardan yoki ko'chadagi sport travmadan keyingi jarohatlar ko'proq yengilroq kechadi agar o'z vaqtida malakali shifokorga murojaat qilishsa. Ba'zilar qo'lim chiqib ketdi deb tabiblarga borishadi. Haqiqatan ham u yerdan shifo topsa bo'ladimi? Tabiblarga borishadi, ular boylab qo'yishadi, tuxum surib qo'yishadi. Singan sohalari qishiq bitadi. Shundan keyin shu bemorlarda kontraktura rivojlanadi. Qo'li yaxshi ochilmay qoladi.
ishlamay qoladi. Undan keyin shifokorlar kelishadi. Shunga yordam beringlar deb. Vaqt o'tib ketgan bo'ladi, uje o'tgandan keyin bu katta operatsiyaga kelib chiqadi. Agar vaqtida kelganda bunaqa operatsiyalar bo'lmaslik ehtimolligi katta bo'ladi. Travma asoratlari haqida ma'lumot bersangiz. Bemorlar shifoxonadan chiqqandan keyin bo'ldi, tuzaldim deydi, uyiga mehmondorchilik ko'p chaqiradi. Kerak-kerakmas narsalar yeydi, dam olmaydi. Shu rejimlar buzilishi natijasida har xil asoratlar kelib chiqadi bulardan. Keyinchalik bo'lsa bemor yurib ketdim, yaxshi bo'lib ketdim, qo'ltiqtayoq tashidi, gips yechadi. Bo'ldi, doktorga bormayman, vrachlarga keragim yo'q endi deydi, lekin bormaganligi uchun 6 oyda ko'rinish kerak, 1 yil davomida ko'rinib turish kerak bo'ladi. Bormagandan keyin unga yarashi o'ziga yarashi yana uni asoratlari kelib chiqadi. Shikastlangan sohani, a'zoni yoki qo'l oyoqni operatsiyadan keyingi joyida mushaklarning atrofiyasi ozib ketishi bo'ladi. O'sha bo'g'imni harakatda orqada qolishi bo'ladi. Shu keyinchalik bo'ladigan asoratlari shu bo'ladi. Umuman asoratlar qolmasligi uchun nimalarni tavsiya qilasiz? Bemor malakali yordam ko'rsatilgandan keyin ham buni hamma vaqt ambulatoriya sharoitida o'sha travmatologmi, xirurgmi nazoratida bo'lib turish kerak bo'ladi. Har oyda rentgen, dinamikada LFK qilish, bo'g'imlarni ishlatish, kerakli muolajalar, massajlar olish, bo'g'imlarga yana suyakning bitishiga kerak bo'ladigan kalsiy dorilari, qonni suyuqligini boshqarib turish uchun analizlar topshirish kerak bo'ladi. Qonni suyultiradigan dorilar berish kerak bo'ladi. Teri shikastlanganda birinchi tibbiy yordamni qanday ko'rsatish kerak? Jarohat olgandan keyin befarq bo'lish kerak emas yon atrofdagi insonlar. Shu shifokor chaqirgungacha, chaqirib bo'lgandan keyin kelgungacha unga yordam ko'rsatish kerak bo'ladi. Misol tariqasida son suyagi singan bo'lsa, sog' son suyagiga bu oyog'ini jarohatlangan bo'ylab qo'yish kerak bo'ladi. Turg'izish kerak emas, yurg'izish kerak emas, bo'ynini qimirlatish kerak emas. Qo'l oyog'ini o'zini badaniga mahkamlab qo'ysa, yaxshi yordam bo'lgan bo'lardi. Travmatologiya sohasidagi yangiliklarga qiziqdik. Sohamizda mana oxirgi 5 yil ichida yangi texnologiya bo'yicha operatsiya yo'llari tatbiq qilindi. Bula kichik kesmalar bilan, do'stlar bilan o'sha singan sohaga yetib borib, singan sohani birlamchi gematomasini buzmasdan operatsiya qilish usullari hamma sohadagi a'zodagi turibchi suyaklardagi hamma operatsiyalari yo'lga qo'yilgan. Kasalliklardan asoratsiz xalos bo'lishni istasangiz, albatta shifokorlarning ko'rsatmalariga amal qiling. Ana shunda siz tezda sog'ayib, kuch-quvvatga to'lasiz. Menimcha, osonlikcha travma olmaslik uchun ham badanni chiniqtirish kerak. To'g'rimi? Agarda bizni badanimiz chiniqqan bo'lsa, biz osonlikcha jarohat olmaymiz. Buning uchun nimalarga ahamiyat berish kerak? Ertalabki o'sha treningovkalar yoki raqslar, badan tarbiyalar u inson organizmida immunitetni yaxshilaydi. O'shanda har qanday kasalliklar chalinmaydi, bosh og'rimaydi. Bugun sizning qabulingizga kelayotgan bemorlar asosan nimadan shikoyat qilishyapti? Har xil bemorlar keladi, travma olgan keladi yoki bo'g'im og'riqlari yoki umurtqa pag'onasidagi og'riqlar. Har xil kasalliklar keladi, shunga qarab tashxis qo'yilgan diagnozga qarab davolashni buyuramiz. Menimcha rostdan ham tan olishimiz kerak. Bo'lib o'tgandan keyin mana yaqqol misolimiz haligacha uchramaganlar bor oramizda. O'zimni ham bunga misol qila olaman, to'g'risi. Boisi davlat tadbirlarining birida viloyatda u yerda raqsga tushishimiz kerak bo'lgan, qo'shiq aytishimiz kerak bo'lgan, lekin finaldan bir kun oldin shu to'piqmi shu joy yiqilib qayrilib ishib ketgan. Borib shifokorga uchraganmiz. Kechasi endi bor imkoniyatlarni ishga solganmiz, baribir ishib turibdi. Ertasiga sahna, lekin o'sha kuni dot voy hamma narsa bo'lgan. Ertasi kuni katta stadionga chiqishimiz kerak va chiqib u yerda taqdimot bo'lib o'tdi. Qo'shiqlar, raqslar hammasi va tugagandan keyin atrofimdagi san'atkorlar so'rayapti. Kechagi kunga ishonishimiz kerakmi yo bugungami?
Adrenalin, endi haqiqatan. Adrenalin paytida, adrenalin qonda ko'payib ketganda odam bilmaydi. Na og'riq bilinmaydi, na sezilmaydi, to'g'ri. Kamoldinaki singandan dars ketgan yomonroq deyishadi xalq ichida. Bu qanchalik to'g'ri? Yo, bu o'zi sinishlar, sinib siljishi mumkin, yoki sinib qoniqarli turishi deydi, o'sha siljimagan bo'lishi mumkin. Ilit o'sha dars ketgan. Bu eng xavflisi sinib siljish. Bu suyak sinib, siljib ketishi bu xavfli hisoblanadi. Dars ketib, sinishi yo sinib qoniqarli turishi bu uncha xavfli emas. O'sha segmentga o'sha gipsli bog'lami qo'yilsa, u o'zining muddati bor. Masalan, qo'l oyoq singanda o'sha oyoqqa qancha qo'yilish kerak, gips yo qo'lda singanda qancha qo'yilish kerak, u muddat tushuntiriladi. Sinib siljigan bo'lsa, u ikki xil yo'l bo'ladi, konservativni yoki operativni yo'l. Sinib siljiganda agar o'sha to'g'rilanmaydigan, o'zining joyiga to'g'rilanmaydigan bo'lsa, unda operativ davoni tavsiya qilinadi. Shu suyaklarimiz mustahkam bo'lishi uchun, ular osonlikcha sinib ketmasligi uchun nimalar iste'mol qilgan ma'qul? Kalsiyga boy ovqatlar iste'mol qilgan yaxshi. Qovoqda bor, selder, xalades deydi o'zimizda go'sht mahsulotlari. Agar insonning tanasi jarohatlansa, vaqt soati bilan tuzalishi mumkin, ammo ruhiyatga ta'sir ko'rsatishi ancha mushkul. Odatda shikast yetgan odamlarda qo'rquv, hadik hissi ular bilan hamnafas yuradi. Go'yo izma-iz taqib qilayotgandek. Bemor avval avtohalokatga uchragan bo'lsa, yana bu holat takrorlanadigandek tuyuladi. Vahima o'z-o'zidan kuchayaveradi. Atrof esa zimziyo, qo'rquv nafaqat kunduzi, balki kechalari ham taqib qilaveradi. Miriqib dam olishga qo'ymaydi. Bunday odamlar garchi kulib turishsa-da, qalblari xotirjam bo'lishi qiyin. Ularning miyalarida har daqiqa baxtsiz hodisa yuz berishi mumkinligi to'g'risidagi qo'ng'iroq chalinaveradi. Natijada orom nimaligini bilmay yashaydilar. Baxtli hayot kechirishni istaydi-yu, ammo vahima bunga to'sqinlik qiladi. Shunday paytlarda ular yaqinlarini mehribonchiligiga muhtoj bo'ladilar. Har daqiqa kimgadir kerakligini his qilib yashashlari lozim. Bemor avvalgi holiga kelgunicha uni yolg'iz qoldirmagan ma'qul. Psixolog maslahatlariga quloq tutish faqatgina foydalidir. Qolaversa, havo almashtirish maqsadida sayohat uyushtiring. Bu nafaqat ruhiyatga, balki salomatlikka, oilaning mustahkamligiga ham ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Yaqinlaringizni qo'rquv iskanjasidan butkul chiqarib olishning yo'li bu sizning mehringiz, sizning samimiy tabassumingiz ko'pgina dardlarga davo bo'lishi mumkin. Diloba, faqat taekwondo bilan shug'ullanasizmi? Taekwondo hamda o'sha cardio kick bu yangicha bo'ladi programma. Taekwondo elementlaridan albatta olingan qo'l va oyoq harakatlaridan. Bu musiqa bilan bo'ladi bog'liq. Bog'liq. Xuddi bo'ladi aerobik bo'lib o'xshagan narsa. Ya'ni o'sha harakatlar o'yinga o'xshaydi. Ham bu yerda raqs bor, ham oyoq qo'l harakatlari bor. Ya'ni o'sha taekwondo elementlaridan. Ana shu narsadan dars beraman. Bu narsa sog'liq uchun juda ham foydali. Ozdirishga aynan o'sha oyoq harakatlari juda ham yordami katta. Sababi oyoq ishlaganda o'sha qorindagi muskullar juda ham ko'p harakatga keladi. Bilamiz, sahnada harakat qilayotgan raqqosalarni turli tuman liboslari bo'ladi. Ularni sizda kim tayyorlab beradi? Tikuvchilarmi yo o'zingizdan bunga hech qo'l o'rganmisiz? Yoshligimda o'zimmi kostyumlarimmi? O'zim tikib, chiroyli bir nimalarni o'zi toshlarini tikkanman. Lekin hozirgi ansambl liboslarini o'zimizning ateliyemiz bor. Mutaxassislarimiz o'tirib tikishadi. Demak, baribir ijod bor. Albatta. O'zingiz nimanidir o'zgartirib, nimanidir boshqatdan qilishingiz mumkin. Albatta, ijod qilamiz. Hamisha ijoddaman, chunki bizani kostyumlarni o'zim o'ylab topaman, uni mutaxassislarimga tushuntiraman, ular tikishadi.
Ayni payt bizda yo'qdan bor deb nomlangan sahifa bor, balki bu ham biz uchun asqatar. Uni birgalikda ko'rsak, so'ng davom etamiz. Ayollarimizning taqinchoqlarini tartibli ilib qo'yish uchun kiyim ilgich va maxsus mayda ilgichlardan antiqa lifehack. Dita uy ostonasiga kirishda poyabzal yechish uchun to'shagich tayyor. Oddiy bo'sh konserva bankalari, bo'yoq balonchasi, taxta va termoyelimdan kanselyariya qurollarini solib qo'yish uchun idish. Marhamat ko'ring va bilib oling. Aslida hech bir inson agarda uni joni og'rib tursa biron bir ishga qo'l ura olmaydi. Istagimiz tanamiz jarohat topmasin. Kelganingiz uchun rahmat. O'sha jismoniy mashqlardan oldin yana o'sha mushaklarni, organizm mushaklarini harakatga keltira olsa maqsadga muvofiq bo'ladi. I o'sha jarohatlar, travmalar ham kamroq shunda kuchraydi. To'g'ri aytdilar, mana misol uchun oddiy misol, mashinani qizdirmasdan turib bizni yuromaymiz. Odam organizmi xuddi shunaqa. O'sha mushaklarni qizdirib olmasdan, harakatga keltirib olmasdan biz ham misol uchun biron bir harakat qila olmaymiz.
qilishimiz mumkin, lekin bu bizani mana travmaga olib kelishi mumkin. Shu sababli biz o'sha bular aytganlaridek mushaklarni harakatga keltirib, ana undan keyin asosiy o'sha mashg'ulotga o'tishimiz mumkin. Avvalambor rahmat taklif qilganingiz uchun, shunaqa qiziqarli suhbat bo'lgani uchun. Chunki biz raqqosalarga va sportsmenlarga bu juda ham tegishli gaplar. Men o'ylaymanki, yoshlarimiz ko'proq sport bilan shug'ullanishi kerak, ko'proq raqsga o'zini berish kerak. Lekin jarohat ko'rgandan keyin albatta shifokorga uchrash kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hech ham oyoq qo'linglar og'rimasin. Tashakkur aytamiz. Yana bir bora kelganingiz uchun rahmat. Xursandmiz bugungi suhbatdan, bugungi fikrlardan. Siz bilan ham xayrlashamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Hech qachon o'tib ketadi deb kutib yurmang. U keyin yomon asoratlarga olib borishi mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling.